Bo'rilar haqidagi qiziqarli faktlar. Bo'rilar 9 kilometr uzoqlikdagi tovushni bemalol eshita oladi. Bo'rining bolalari hamisha moviy ko'z bilan tug'iladi. Faqat 2-3 oylikdan so'ng ko'zlari rangi o'zgaradi. Bo'rilar 200 million xil hidni bir-biridan ajrata oladi. Bo'rilar suvda suzishni juda yaxshi o'zlashtirgan. Ular 15 kilometr masofagacha to'xtamasdan suzib bora oladi. Agar bo'ri bolasi qopqonga tushib qolsa, u odamlar qo'lda azoblanmasligi uchun ona bo'ri yoki ota bo'ri o'z bolasini yeb qo'yadi. Erkak bo'ri urg'ochi bo'riga juda ham sadoqatli bo'ladi. U urg'ochiga so'nggi nafas qolguncha xiyonat qilmaydi. Faqatgina urg'ochi bo'ri o'lsagina juftini almashtirishi mumkin. Bo'ri tirnog'ini yerga ishqalagan holda o'tkirlaydi. Bo'ri so'zi yapon tilida buyuk xudo ma'nosini bildiradi. Bo'ri o'ziga o'lim xavf solayotganini sezib tursa ham, birinchi navbatda yaqinlarini xavfdan xalos etishga intiladi. Bo'ri bolasining tishlari endi chiqish pallasiga kira boshlaganda, ona bo'ri tili bilan uning milklarini artib tozalab turadi. Azizlar, kanalga obuna bo'ling va rolik yoqqan bo'lsa, unga like orqali baho berib o'ting.